Dilrabo 9 yoshda, u tug'ma nogiron. Tibbiyot tilida Dilraboga Down tashxisi berilgan. Shu sababli u Buxoro shahridagi 27-son aqliy rivojlanishda nuqsoni bo'lgan bolalar maktab-internatida ta'lim oladi. Biroq barcha sog'lom bolalar singari u ham o'qish, yozishni, xususan sportning gimnastika turi bilan shug'ullanishni yaxshi ko'radi. Bolalar sporti masalasiga davlat siyosati darajasida qaralayotgan mamlakatimizda Dilrabo singari nogiron bolalarning ham orzu-istaklarini ro'yobga chiqarish imkonlari mavjud. Ana shulardan biri bu imkoniyati cheklangan bolalar ortasında o'tkazilib kelinayotgan Special Olympics maxsus olimpiada o'yinlaridir. 2005-yilning noyabr oyida O'zbekiston Respublikasi hukumati va UNICEF, PROM kabi qator xalqaro tashkilotlar hamda fondlar ko'magida ilk marotaba O'zbekistonda 2-chi Markaziy Osiyo davlatlari maxsus olimpiada o'yinlari tashkil etilgan edi. Unda 4000 ga yaqin imkoniyati cheklangan bolalar va kattalar ishtirok etgan edi. O'shandan buyon O'zbekistonda maxsus olimpiada o'yinlarini tashkil etib kelamiz. Asosiy maqsadimiz jamoatchilikning imkoniyati cheklangan bolalarga nisbatan munosabatini o'zgartirish, ularni jamiyatning ijtimoiy hayotida ishtirokini ta'minlash, nogiron bolalarda harakatli o'yinlarni mustaqil holda tashkil etishdan iboratdir. Musobaqada viloyatdagi imkoniyati cheklangan o'quvchilar ta'lim olayotgan maktab-internatlarning o'quvchilari katta qiziqish va maroq bilan ishtirok etishdi. Ulardagi jo'shqinlik, yuqori kayfiyat tomoshabinlar va mehmonlarga ham ko'chdi. Jamoalarga birgalikda g'alaba uchun kurashish, bir-birlarini qo'llab-quvvatlash va g'alaba najidasini birgalikda surish imkonini bergan musobaqa ana shunday hayajonli lahzalarga boy bo'ldi. Yakunda esa do'stlik g'alaba qozondi. Barcha ishtirokchilar munosib sovg'alarga ega bo'lishdi.